Bismillah. Sabr qiling, kelin. Ichingizda qurtingiz bormi, nima bola? Bizni uyda ovqatni kattalar boshlaydi, xo'pmi? Ey dadasi, kim esmi siz ham, ey? Hozir, mana. Pishdim ovqat, hozir boryapman mana. Hozir. 1 minut. Oh, oshmi? Bitta tualetga kirib chiqay hozir. Voy, tualet suvi ketmayapti. 6 sekund. 1 minut. Hozir. Bu kishiniki nuqqul ovqatday tutadi. Hozir. 1 minut, 1 minut. Dada, qornimiz och qolib ketdi, kelasizmi? O'lib ket, murdashev. Uzr. Hozir. Fuh, qo'y hidi bo'libdi. Popalarimni almashtirib chiqay. 1 minut, hozir. Ina hozir ochlikdan o'laman. Excuse me, excuse me. O'lay. Endi qayerga? Achotim yirtiq kelin oldin oqlay. Chotingga kuydirib chiqqur. Sorry, sorry. Qani, dada? Qani, bismillah. Dilnoza qizing telefon qilyapti. Alo. Ha. Aha. Bo'pti. Xo'p. Qani endi bismillah. Padaringga la'nat. Hozir 1 minut. Bo'pti, kayfiyatni buzmaylik. Qornim och qolgan, osh olinglar. Qani, bismillah. Absamad. Bola Absamat, dard Absamat. Ye, jo'ra. Rizqim qo'shilgan ekanda, ha? Ke, ke. Rizqam o'lsin har kuni qo'shilmay. Qani. Boshla. Yo, san boshlasan, kattasan. Amma kattaman, ha? Ha. Man boshlashim kerak. Ha. Bitta qo'limni yuvay dosan. O'lib ket, o'lib ketlaring, bo'ptimi, xo'pmi? Yursin. Dir.